Shunday sohalar borki, ularning faoliyati barcha tarmoqlarning uzluksizligiga hayot bag'ishlaydi. Masalan, energetiklar. Ayni bayram kunlari ham ular xalqimiz xizmatida tunu kun aholi va ishlab chiqarish tarmoqlarini quvvat manbai bilan ta'minlab kelmoqdalar. Shu bois ushbu kasb fidoilari doimo e'zozda e'tiborda. Mamlakatimizning barcha sohalardagi taraqqiyot, yirik investitsiyalarning kirib kelishi, mega quvvatlarning barpo etilishida izlanayotgan soha vakillarining bayram kunlaridagi ish tartibi navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Ko'chalarimizni yorug' qilgan, archa bayramlarga fayz kiritgan, minglab chiroqlarni yoritib turgan, xonadonlarimizni charog'on qilgan energetiklar ayni shukuhlik kunlarda ham ish joyida xalqimiz xizmatida. Bayram kunlari bo'lishiga qaramasdan, bizning stansiya ishchi xodimlari tunu kun navbatchilik asosida, bayram kayfiyatida o'z ish faoliyatlarini olib borishmoqda. Biz energetiklar mana shu stansiyada ishlayotganimizdan juda ham faxrlanamiz. Maqsadimiz xalqimizni uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlab berish ekan. Albatta, bu kasbni yetuk mukammal mutaxassisi bo'lishiga harakat qilamiz. Aytish kerakki, o'tgan 2021 yil Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasi faoliyatida esda qolarli voqealarga boy bo'ldi. Xususan, davlatimiz rahbarining tegishli farmoyishi hamda Vazirlar Mahkamasining qaroriga muvofiq 2018-2021 yillarda stansiyadagi 6 ta energiya blokda boshlangan modernizatsiya ishlari yakuniga yetdi. Qiymati salkam 144 million evroni tashkil etgan ushbu yirik loyihaning yakunlanishi bilan qo'shimcha quvvatlar yaratildi. Yonilg'i sarfi bir necha karra tejalishiga, agregatlarning uzluksiz ishlashiga erishildi. Modernizatsiya natijasi bo'yicha biz korxonamizda yana 150 megavat quvvatga oshirishga erishdik. Yillik rejamizda biz 15-dekabr kuni to'liq bajarib, ya'ni o'sha 14 milyard 800 milyon kilovat soat energiyani ishlab chiqarib, mana 15-dekabrdan buyog'iga rejadan ortiq elektr energiyani ishlab chiqarishni davom ettiryapmiz. Albatta, bu ulkan hajmdagi ishlar o'z-o'zidan bo'lgani yo'q. Sohaga davlatimiz rahbarining katta e'tibori va ustoz muhandislarning mahorati evaziga o'tgan 2021 yilda yana bir davon ortda qoldi. Qanchadan qancha aholi punktlari, yuzlab korxonalarning elektr energiya ta'minoti yaxshilandi. O'tgan yilda korxona taraqqiyotiga munosib hissa qo'shgan xodimlar yil yakuniga kelib o'tkazilgan tadbirda munosib taqdirlanishdi. Kollektivimiz bu yil yuqori marralarga erishdi. Ko'rsatkichlarimiz hammasi bajarilgan. Biz asosiy ko'rsatkich nima? Asosiy ko'rsatkich bu ishlab chiqarish rejasi. Bundan keyin o'z ehtiyojicha elektr energiyani sarfini kamaytirish va har bir kilovat ishlab chiqarayotgan elektr energiya uchun yoqilg'i sarfini kamaytirish. Shu modernizatsiyani natijasi shu bo'ldiki, bugun ishonchlilik bor, barqarorlik bor, iqtisod qilish elektr energiyani ham, yoqilg'ini ham iqtisod qilish. E'tiborlisi, bu dargohda avvalo ustozlarga ehtirom ko'rsatiladi. Zero har yili o'nlab yoshlar mehnat jamoasiga kelib qo'shiladi. Ustoz shogird an-anasiga asoslangan jarayon esa davom etaveradi.